Salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Jack Minecraft. Bugun biza Akramjon bilan o'ynayapmiz. Salom bro. Qandaysizlar obunachilarim? Yaxshimisizlar? Bugun oldimizda Nazarbek, salomlash. Salom, salom. Bugun biza qishloq topishimiz kerak. Qishloqda keyin 1-2 kun yashashimiz kerak. O'lib qolmasligimiz kerak. Eng muhimi. Shunday qilib bugun biz boshladik. Hamma like, подписка bossin. Bo'ldi, Akramjon ketdi. Suzayotibdi hali ham, men daraxt qilyapman. Endi qishloq topishimiz juda kerak. Nabay? Ha, uy quramiz bugun. Bugun biz bilan yana yangi do'stlar, odam keldi, Nazarbek. U ham yangi, birinchi marta YouTube'da chiqyapti. O'zi ham xursand. Ana senga qishloq. Akramjon, tezroq kel. Kechqurun bo'lyapti. Qishloq topdilar. Ana bashni. Ana shu yerga kirib turamiz. Osmonda qaraymiz. Hech kim kelmaydi oldimizga. Eshik yopamiz. Mana bu uyni Akramjon oldi. Demak, bunisini o'zimga men olaman. Help me. Arqamdan tovuq kelyapti. Mana men daraxtdan hozir doska yasayapman. Doskadan hop, ne yasayman? Qani bu? Qani? Mana. Itardimi? Bolalar like bosinglar, bu burni uzun bachaga. Ketdi, biz boshladik o'zimiz. Like bossanglar o'ldiramiz. Ha. Ko'proq like bosinglar-da. Nazarbek ham endi kam chiqib turadi. Endi men bilan qisqa vaqt ko'rishib qoldik-da. Akramjon qani? Akramjon mana ekan. Ovqat olyapti. Men ovqat yeb olay. Qornim och qoldi. Ki creeper kelyapti. Uyga kirib ol. Men creeperni o'ldirib kelaman, to'xtab tur. Menga hozir shamcha kerak. Mana o'n qara. Ay, ko'p. Sani portlaman. Gel. Bu ham ketdi. Olib qo'yamiz hammasini. Bu yerda hali o'rgimchak ham ko'rdik. Oltin kiyimda. Beradi. Qoch. Men o'ldim. O'zim uraman. Maniki bu. O'ldirdi. Ikkita kelyapti, 2 kishi bular. 3 kishi bo'lib kelyapti oldimga. Bordimmi? Qochib ketishim kerak, orqamdan kelish kerak emas. 3 kishi kelyapti hali. Qochamiz, tezroq qochamiz, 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 ushlab olishmasin bizni. Tepaga chiqsa ushlanamiz kerak balki. O, yo'q. O'ldirib qo'yishmaslik kerak. Narsalarim juda ham ko'payib ketdi. Bo'lib bittasi ketdi. Endi ikkinchisini o'ldirishimiz kerak. Obunachilarim o'ldirishim uchun like bosib qo'yinglar. Ay, qiyin. Yes, narsalarni olamiz hozir. Hozir Nazarbek savol berdi. Necha mingta bo'lishi kerak dedi. Hali mingtaga borolmasa kerak. Obunachilarimiz juda ham kam like bosishni boshladi. Qo'ymay qo'yishdi endi вообще. Akramjon, kiyim beraymi? Tezroq like bosinglar. Mingtaga yetib olaylik. Bo'ldi, men narsalarni. Bo'ldi. Bo'ldi, endi bunga ham tashni topdik. Uramiz, uramiz. Menga tegmayapti. Tegdi. 4 minut bo'ldi. Bolalar, o'sha biz jonimiz juda kam. Like bosib qo'ying o'lmasligimiz uchun. Nazarbek ham hayron. Uncha tez jonlar tez ketadi. Ha? Bo'ldimi? Kiyib oldingmi? Bo'ldi. Birinchi qism tugadi.